oldinlar juda kuchli edi. Yiqilgan edim. Virusdan keyin shu kasallikka nima bo'ldi? 2 marta yiqildim. Uyqu yo'q edi. Kechasi bilan dod deb nima qilar edim. Xudoga shukr, shuni olib hozir ikkinchi kundan menga nima qildi? Uyqularim yaxshi bo'ldi. Oldinlar azobim yomon edi. Kechasi bilan yig'lar edim. Ortoped travmatolog bo'lganliklari uchun mana olib kelib o'zlariga o'qitib ko'rsatdik. Bemorimizda 2-daraja gonoartroz diagnozi qo'yildi. Men umidimni uzgan edim. Shu yemirilish operatsiya dedi, yo'q, men dedimki endi nima bo'lmaymanmi? Shu bilan ketdim deb o'yladim. Allohga shukr deyman. Shu nima nutfa chiqib, shu menga ixlos bilan ichdim, shundan foyda ko'ryapman. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar. Sizlar bilan bugun Alijon G'aybullayev. Bugungi bemorimizda taxminan 1 yil oldin 3-daraja gonoartroz, ya'ni tizzalarida qotib qolib yemirilish diagnozi bo'lgan. Mana hozir rentgen xulosalarini olib chiqdik. Travmatologiya institutida rentgen qilib chiqdik va xulosasi qo'limda turibdi. Ya'ni 2-daraja gonoartroz. Bugun bizlar Samarqand viloyati travmatologiya tez yordam bo'limidamiz. Hozir yana bir bemorimizni o'sha rentgen holatlarini nima deydi, oliy toifali shifokorga o'qitish uchun olib keldik. Shifokorimiz hozir o'zlarini xulosalarini beradi. Endi aytadi-yu, chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deydi-yu. O'shaning uchun mana travmatolog doktorimiz hozir rentgen qildirdik. O'sha jarayonni nechinchi daraja bu ko'ksartroz? 1mi, 2mi, 3mi, 4mi yo gonoartrozmi bu? Ko'rib o'zlarini fikrlarini bildiradi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasizmi? Mana oldimizda maketlari ham turibdi. Mana hozir qisqacha bo'lsa ham o'sha bemorlarimizga o'sha nima deydi, yemirilish haqida va darajasini ham tushuntirib o'tib ketadilar. Markazimiz qabul bo'limiga bemor murojaat qilib keldi. Hazrat Qulova 61 yoshdalar. U kishini ko'rganimizda dastlabki ko'rikda shikoyatlari ikkala tizza bo'g'imlariga bo'ldi. U kishini ko'rib klinik tekshiruvlardan o'tkazib, rentgen qilib tekshirib ko'rganimizda tizza bo'g'imlarida deformatsiyali artroz, osteoartroz, gonoartroz ham deb yuritiladi. Bu kasallik dunyo aholisini 5-20% kishilarda uchraydi. 40 yoshdan oshganda bu kasallikka chalinish ehtimoli oshadi. Bu kasallik bu kishida 2-daraja osteofitlar, tizza qopqog'i, son bo'g'imida ham kuchli artroz bor. Bunday holatlarda bemorlarga konservativ davo o'tkaziladi. Konservativ davo tavsiya qilindi. Rentgen qilib tekshirganimizda rentgenlarda mana shu artrozni darajalarini bemalol ko'rish mumkin. Aslida gonoartrozlar mana maketlarimizda ham ko'rinib turibdi. Sog'lom bo'g'imda mana bo'g'im yuzalari juda silliq bo'ladi. Mana shu bo'g'im yuzalari silliqlik gelin tog'ay deymiz. O'sha gelin tog'ayda hech qanaqa mana tiniq o'zgarish bo'lmaydi. Bu gonoartrozlarda asosan o'sha bo'g'im yuza gelin xireshlarida ko'chishi, ularni qayta tiklanish sustligi sababli o'sha tizza bo'g'imida artrozni kuchayib ketishi va chetlariga mana bunaqa osteofitlar o'sib ketishi va bo'g'im harakatini qiyinlashishiga olib keladi. Mana shu ko'rgan bemorimizda ham xuddi shunday osteoartroz 2-darajasi osteofitlar borligi bilan bu bemorimizga albatta ko'rib konservativ davo tavsiya qildik. Konservativ davolanadi. Hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar, ko'rib turganlar, bu reklama emas yoki biron bir dori vositasini yoki batlarni reklama qilish emas. Budan maqsad bemorimizni olib kelib rentgen qildirdik. Mana rentgen xulosalarini shifokor o'zini burchi vazifasida o'qib berdi. Chunki har bir sohani o'zini mutaxassisi o'zini sohasini yaxshi biladi-da. Endi mutaxassisliklari travmatolog bo'lganlari uchun, ortoped travmatolog bo'lganliklari uchun mana olib kelib
o'zlariga o'qitib ko'rsatdik. Bemorimizda 2-daraja gonoartroz diagnozi qo'yildi. O'ylaymizki, keyingi o'sha yana bir oradan 2-3 oydan keyinmi, 1 oydan keyinmi yana olib kelib solishtirib ko'ramiz rentgen qog'ozlarini. Bemorimiz qanchalik yana o'zlarini yaxshi his qilishlarini. Endi gonoartroz bu o'sha tizzalarda tuzlarda yig'ilib qolib, bora-bora o'sha qismda yemirilish kasalligiga gonoartroz deyiladi. Opa, mana bu gonoartroz kasalligi bilan o'zi aslida necha yildan beri davolanib kelmoqdasiz? Men o'zim Samarqanddan. 3 yil, 4 yildan beri shu kasalga nima bo'ldim. Xudoga shukr, Alloh shularni nima qildi, yetkazdi. Mana YouTube'ga ko'rdim, necha kishi davolanayaptilar. Shu bilan shundan oldim. 2-oy ketyapti. Allohga shukr, men yaxshiman hozir. 3 yil, 4 yildan beri shu kasallik bilan og'rigansiz. Og'riqlar asosan tizzayizdimi, belingizdami, qaysi qismda ko'proq bo'lardi? Oldin belimga ham bor edi, elimdan ham, tizzamda ham bor edi. Og'riqlar qoldi. Hozir faqat ozgina tizzamga nima bor? Qotish bor. Qotish bor. Chunki sizda 3-daraja bo'lgan, hozir 2-darajaga tushgan. Mana qisqa vaqt ichida bir pog'ona pastga tushgan. Demak, sizga ichayotgan mahsulotlaringizni foydasi ancha teyapti, o'ylashimcha. Oldinlari og'riq qanaqa bo'lardi? Og'riq qanaqa his qilardingiz? Oldinlar juda kuchli edi. Yiqilgan edim. Virusdan keyin shu kasallikka nima bo'ldi? 2 marta yiqildim. Shu bilan ana shu og'riqlar kuchli edi. Allohga shukr deyman. Shu nima nutfa chiqib, shu menga ixlos bilan ichdim, shundan foyda ko'ryapman. Endi avvalo nima deydi, foydasini ko'ryapsiz, ta'siri bo'lyapti sizga, chunki nutva bu dori vositasi emas, kimyoviy qo'shimchalarsiz, tabiiy giyohlar yig'indisi, ya'ni yeyotgan, ichayotgan sizni ovqatlaringizga, tabiiy mahsulotlaringizga qo'shimcha sifatida kaloriyasini ko'tarib beryapti-da. Shuni hisobiga sizda shu etlarni, oqsillarni, polisaxarid bilan suyaklaringizni boyintirib beryapti. Ya'ni yemirilish joylariga ancha foydasi tegyapti deb o'ylayman. Bu dardga chalinganingizda uyqularingiz qanaqa bo'lardi? Uyqu qanaqa bo'lar asosan? Yo'q, uyqu yo'q edi. Kechasi bilan dod deb nima qilar edim. Xudoga shukr, shuni olib hozir 2-kundan menga nima qildi, uyqularim yaxshi bo'ldi. Oldinlar azobim yomon edi. Kechasi bilan yig'lar edim. Tizzani asosan qaysi qismi og'rirdi? Tizzangizni qaysi qismi ko'proq og'rirdi? Chap tomoni. Qaysi qismi? Mana shu yerdan shu yergacha. Shu yerdan ana shu uzun tizza. Mana bu uzun qayerda ko'rsatingchi? Mana tosh yerimgacha og'rib achishar edi-da. Qattiq achishib og'rirdi. Inshaalloh ko'z tegmasin. Mana shu kungacha bu darddan ozgina bo'lsa ham yengillik tortaman deb hech o'ylaganmidingiz? Yaxshi bo'lar ekanman degan bir anavi bo'larmidi? O'tarmidi xayollar? Sal yengillik bo'lsa, u narsa bo'lsa ham bir foyda qilarmikan, ozgina nima bo'lsa ham deb. Nima qildim? Ixlos qildim. Nima yengil, men umidimni uzgan edim. Shu yemirilish operatsiya dedi, yo'q, men dedimki endi nima bo'lmayman men. Shu bilan ketdim deb o'yladim. Yo'q, Xudoga shukr, shu Alijon ukamni sababchi bo'ldilar bular. Shuni nimaga YouTube'ga ko'rdim, omon-omonga chiqdilar. Shundan men nima ixlos qilib Allohga nima qildim. Avvaliga ishonmadi. Ana u Turkiston damlamasidan olib ichgan edim. U foyda bermadi menga. Endi ular ham nima desa bo'ladi? Kasallarga qarab, qaysir qismida balkim sizga u ham yordam bergandir balki. Yordam berdi. Mana bu o'txalta nimalarimga, hazm nimalarimni yaxshi qildi-yu. Chunki hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar, shuni ham inobatga olishimiz kerak. Tabiiy giyohlar aynan suyak yemirilishi uchun yoki bo'g'in kasalligi uchun deb turib aytilmaydi. Tabiiy giyohlar insonlarda yondosh kasalliklarga natija beradi, yaxshi foyda berish hisobiga. Mana suyaklarimiz, bo'g'inlarimiz oqsillar bilan, o'sha kalsiy, magniylar bilan yaxshi to'yingani hisobiga bizlarga natija beradi.
o'sha o't qopimiz, jigarimiz, ichaklarimiz, buyraklarimiz, immun tizimlarimiz zo'r ishlasa, yegan ichgan o'sha mahsulotlarimiz kaloriyasi ko'tarilsa, o'sha qon orqali o'sha so'riladi suyaklarga, ichaklarga so'riladi, ichaklardan organizmga so'riladi. Menga yaxshi ta'sir qildi. Nima belimni og'riqi yo'q bo'ldi. Menga grija degan edi. Grija yo'q ekan hozir. Mana nima вообще nima qila olmasdim, yura olmasdim. Ko'tara olmas edim. Vaznim ham ozgina tushgan. Hozir ancha yaxshisiz. Endi hozir butkul yaxshi bo'lib ketdim deb ayta olmaymiz, chunki 3-darajadan faqat 2-darajaga tushdi. Bu bilan ko'pchilik yurtdoshlarimiz butkul yaxshi bo'lib ketibdi degan xayolga bormasligi uchun, chunki ichganlariga hali uncha ko'p bo'lmadi. Ya'ni 2-oy ketyapti. 2-oyda shuncha o'zgarish. Xudo xolasa 4-chi, 5-chi, 6-chi oylarda yana kuzatamiz. Yana qanchalik o'sha siz o'zingizdagi o'zgarishlarni o'sha yurtdoshlarimizga sekin-sekin qo'yib boramiz degan maqsad umiddaman. Uydagilar xursandmi? Shular haqida bir gapiring endi. Xudoga shukr. Bu bo'lsa, men aptekadan borib olib kelaman. Bu kishi beraman. Bu bo'lsa aptekachi bo'ldilar. O'g'illarim nima bo'ldi? Mana Allohga shukr. O'g'illarimga aytmadim boshiga. Yana urushadi deb aytmadim. So'ng asta-asta aytdim. Mana Xudoga shukr, Alloh bor ekan. Menga Alijon ukamni nima qildi? Shularni kapsulasidan nima qildim? Xudoga shukr, yaxshi hozir. Opajon, mana hammasi nima? Xursand hammasi. Bizlarni kuzatib turgan yurtdoshlarimizga, Samarqand ahliga, ya'ni biz hozir Samarqand shahridamiz. O'sha butun bizlarni ko'rib turgan bemorlarga, yurtdoshlarga, sog'lom insonlarga nima degan bo'lardingiz? Mana shu kasal bilan chalinmasliklari uchun, bu kasalni mana azobini his qilyapsiz, his qildingiz. Shular uchun nimalardan ehtiyot bo'lishdan ekan, nimalardan o'zini asrash kerak ekan, nima degan bo'lardingiz? O'zingiz fikringiz. Mana o'zingiz bildingiz-ku nimadan kasalga duchor bo'lganingizni. O'shaning uchun nima degan bo'lardingiz yurtdoshlarimizga? Men samarqandliklarga, masalan, hamma yurtdoshlarimizga aytamanki, shu nima oyog'imi, qo'limi, nimasimi, belimi nima bo'lsa, girja bo'lsa, yemirilish desa, ana shu nutfadan olib iste'mol qilinglar. Men o'zimga nima oldim? O'zimda natija oldim. Sizlarga ham nima qilyapman? Tavsiya qilyapman. Avvalambor Alloh shu Alijon nimalarni sababchi. Bularni sababchi qildilar. Ixlos qilib, shuni nima ishsalaringiz natijasini ko'rasizlar. Birinchidan Alloh. To'g'ri. Hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar, ko'rib turganinglar bu reklama emas yoki biron bir dori vositasini yoki tabiiy giyohlarni reklama qilish emas. Maqsad hozirgi kunda o'sha yurtdoshlarimizga ozgina bo'lsa ham yordamimiz tegsin, foydamiz tegsin degan maqsadda shu bemorlar ozgina bo'lsa ham ruhiyati ko'tarilsin, bizni ko'rganda, shu bemorlarni ko'rganda degan maqsadda shu video roliklarimizni shu sizlar bilan ulashib kelmoqdamiz. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Bizlar yana boshqa yurtdoshlarimiz, bemorlarimiz bilan o'sha nutva olib ichayotgan, o'zini sog'lig'ida o'zgarish his qilayotgan yurtdoshlarimiz bilan suhbat jarayonlarimizni ijtimoiy tarmoqlarga qo'yib kelamiz. Nutva o'zini sog'lig'iga befarq bo'lmaganlar uchun. Nutva iching va o'zingizni sog'lig'ingizga befarq bo'lmang. Hoziroq buyurtma bering. Bizlarda chegirma ketyapti.